Hammaga salom. Bugun Chkaltda yashaydigan Durdigul opamizni tug'ilgan kuni. Shunga Yuradan olib ketib, u boramekan ey bu. Yurakdarim chalding mani, turaman o'ylab. Assalomu alaykum, Yura ota. Hey, bir yüreğimni yarasan da. Ohang. Kepelekim uçurup. Tat oldum iki leylekim uçup edim. Ovang, Nişe bir sen uxlamayapsizmi? Uyku balam balam oturup bana pisi çay içip. Baharın vakti almalarım gülledi, erikle gülledi. Üçe tine salada eken de gülüne karab oturup. Gulini sanabmi? Gülünü sanap. Nişe bir sen bana. Bugun Durdigul opam tug'ilgan kuni, To'xtoy akam xotini. Shunga otamni jo'rasi edi. Shu Yura buvangga olib kelmasang bo'lmaydi deverdi. Yani özlerimiz Abulbay kızı Durdu Ha, tap o'zi. Vay vay. Bak Durdu gelip baharda doğulganına karab. Sen bir buğday pişikte doğul, kol pişikte doğul. Ha, shunga bormasangiz bo'lmaydi, ketmanlar yoningizda ey bu. Ey balam, piyaz ekecek şöyle. Xudo xohlasa bir bak piyaz, bir bak rediskiye de geldik. Kaçan oturdu günle doğulgan? Bugun bormasak bo'lmaydi. Oho, çakırıp kaldı mı? Ava, siz olib kelmasa bo'lmaydi dedik endi. Balam endi bir oylanıp kaldım ku men. Ha, ne o'ylanasiz? Yere barsam yaş va, karı va. Ava. Ab bu köyne kimde oturgan karının neden hep geldin dese. Ha. Köngül yaş mı bomi mı indi balam? Bundan Yo'q, yo'q. göre men bir kasın çallarımı giyin. Aha. Yolsuzlarımı asayım. Ava. Üzlerimizin işi Zikeş boyunda bir süpermarket degen bir dükkan açıldı. Universal marketda. Universal market. He. Bir yarım kilo navant alayım. Bir Ava. bak piyaz, bir bak nuş piyaz alayım. Bir şilalesinden Durdigül kızıma tort alayım şimdi baramam balam. O bo'ldi, bo'ldi, Bundan bo'ldi. ben bir çayını içeyim, bir kempir aytayım. Kempir! Ya Allah! Turing. Ya Allah! Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana shu mahallamizni eng ibratli oilari Durdigul opamizni bugun tavallud ayomi farzandlari, qizlarini, qarindosh aziz mehmonlari nomidan mana shu Chkalov Cityni nomidan Universal Marketdan aziz shirinlikni olib chiqdik. Xudo xohlasa manzil tomon yo'l olamiz, biz bilan birga bo'ling. Qani marhamat, ketdik. Tortni bering. Keng Durdigul opa. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Ana shu yoqqa boring. Assalomu alaykum.